Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, Ayubxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Do'stlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Konor Makgregorni kallasi aylantirib tashlaydigan gonorari. Mahmud Murodovga jangi bekor qilindi va keyingi raqibi kim bo'ladi? Konor Makgregor shtraflarini to'lamayapti. Shuningdek, Habib Nurmagomedov Donald Cerrone'ni haqoratladi. Mana shular haqida gaplashamiz do'stlar. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ket. Kelinglar do'stlar, birinchi qaynoq xabar haqida gaplashamiz. Konor Makgregorda o'tgan videoyinda men sizlarga gonorarini aytib o'tgandim. Umuman sponsorlardan tashqari, translyatsiyalardagi to'lanadigan pullardan tashqari gonorarini aytib o'tgandim. Bu 8 million dollarni tashkil etgandi u gonorari, lekin bu safar do'stlar boshqa intervyuda aytib o'tganki, shuda uni gonorari umuman hamma yo'qni hisoblagan holda 80 million dollarni tashkil etadi ekan. Konordan aytishicha, Habib Nurmagomedov bilan 50 ming dollar ishlagan, a bu safar 80 ming dollar. 30 million dollar ko'proq ishlaydi ekan. Ну, albatta, buni hozir tomoshabinlar, obunachilar hammasi buni yolg'on demoqda. Просто Konor Makgregor Habibni jangidan ko'ra ko'proq pul ishlayman deb aldash uchun shunaqa gapiryapti deb o'ylashmoqda. Bilmadik, haqiqatda shunaqami yo'qmi, lekin 80 million dollar Konor Makgregor aytib o'tgan. Va albatta bu UFC va umuman MMA uchun juda katta rekord, 80 million dollar. Shirigichi keyingi xabarga yaxshigina o'taraylik. Keyingi xabarga o'tishdan oldin do'stlar, omad silkas kommentariyada bo'lar, kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promoko Tayibxon 1. Keyingi xabarimiz, o'tgan videoyinda Dillon Danis Konor Makgregorni umuman jiu-jitsu bo'yicha treneri va shuningdek do'sti, og'aynisi Dillon Danis 7,5 ming dollar shtraf to'lamagan ekan, o'sha Nevada shtatida haligi Habib bilan urushib ketgandan keyin. Shuningdek, Konor Makgregor ham 50 ming dollar shtrafini to'lamagan ekan bu urushdan keyin. Shuning uchun komissiya aytib o'tganki, Konor Makgregor tarafda faqat uni trenerlari turadi, hech qanaqa Dillon Danis ham turmaydi. Но Konor Makgregor esa o'ylaymizki 50 ming dollarni to'lab keyin ketadi deb aytgan. Siz nima deb o'ylaysiz? 50 ming dollar shtraf to'laydimi Konor Makgregor, to'lamaydimi? Agar boshqa jangchi bo'lganda menimcha tarjih jangi ham qo'ymas edi. Konor Makgregor baribir yulduz. Keyingi xabarimiz, Jon Jones, Donald Cerrone va Konorning jangi haqida o'zining fikrini aytib o'tgan va kimga balet qilishini. Men kabo uchun juda ham xursandman, lekin bu jangda faqat eng zo'r jangchi yutadi deb ikkalasiga ham deyarli balet qilgan Jon Jones. Shuningdek aytib o'tganki, Konor Makgregorni ham hurmat qilaman, bu sportga katta hissasini qo'shgan, ko'p odamlarni shu sportga olib kirishga sabab bo'lgan Konor Makgregor, shuningdek ommabop qilib tashlagan UFC'ni, shuning uchun hurmat qilaman deb ikkalasiga ham balet qilmoqda Jon Jones. Keyingi xabarimiz, UFC prezidenti Dana White aytishicha, Konor Makgregor eng zo'r formada ekan hozir. Dana White esa buni vrach, doktor, shifokor aytdi. Konor Makgregor hozir eng zo'r formasida, men bunaqa formada uni ko'rmaganman deb hayron bo'lib UFC prezidenti Dana White'ga yetkazibdi. Bizning keyingi xabarimiz do'stlar, Mahmud Murodovning jangi atmen bekor bo'ldi. Antonio Carlos bilan u jang o'tkazish kerak edi 14-mart kuni UFC Fight Nights 170 turnirida, lekin ming afsus, Mahmud Murodov o'zini stranitsiyasiga, Instagram stranitsiyasiga qo'yganki, shu meni raqibim travma olgan, shikast olgan va meni jangim hali bekor bo'ldi. Keyingi raqibim kim bo'ladi bilmadim, lekin o'ylaymizki, qanaqadir bir yaxshi jangchini top 15 dan topib berishadi deb o'zini istoriyalariga ham qo'ygan. Ассаламу алейкум, хамага. Добрый вечер всем, доброе утро, добрый день у кого-то. Сегодня мне сообщили, что мой соперник получил травму. Это не самая лучшая новость, но в этом спорте бывают травмы, взлеты и падения. Ничего, самое главное, желаю ему здоровья. Надеюсь, мы еще встретимся в клетке. Так что мы идем дальше. В марте в Бразилии бой отменяется, там вообще не буду участвовать. Ждем сейчас информации от моих менеджеров, от моей команды, где, что, с кем будем драться. Так что следите, скоро сообщим. Хоп, отмен бопте. Махмуд Муродовны кейнги рахибы ким болышыны хохлардыз. Примерно топ-15-дан комментарияда язу қалдырышыз мүмкін. А Махмуд Муродовке сабыр тілап қоламыз ва кейнги жангіні анықланышыны күтіп қоламыз. Keyingi bizni so'nggi xabarimiz do'stlar, Habib Nurmagomedov Donald Cerrone'da qo'rqoq deb atagan. Mana bu videosini qo'ygan. Из раза в раз я боюсь, нервничаю. Думаю, блин, у меня ноги тяжелые, руки тяжелые. И ты так рано приезжаешь на арену, сидишь, смотришь бои, следишь за временем, считаешь...
qo'rqoqni fikrlashi deb yozib qoldirgan. A nega bunaqa yozgan desangiz, Donald Cerrone UFC 246 turniridan oldin o'zining fikrini aytib o'tgan. Jangdan oldin nimalarni his qiladi? Kaboy aytib o'tganki, "Da, menda qanaqadir qaltirashlar bo'ladi, qo'rqishlar bo'ladi, lekin hammasini kurashib men jangga chiqaman." deb gapirgan. Habib Nurmagomedov istoriya qo'ygan. Qo'rqoqni fikrlashi deb. Bu yerda do'stlar, bunday o'ylab qarasangiz, любой jangchida menimcha o'zim ham jangga chiqqanman bir paytlar. Ну, конечно, musobaqalarga, UFC'daqa jangga va musobaqada ham deyarli shunaqa mandraj va qo'rquv bo'ladi. Boshida juda ham hayajonlanasiz, qaltiraysiz, keyin bu hammasini kurashib yetib shunday kletkaga mi chiqasizda, ringgami i hammasi jang boshlangandan keyin yo'q bo'ladi. Lekin Habib Nurmagomedov shunga qaramasdan istoriya qo'ygan shunaqa. Va albatta fanatlar, umuman tomoshabinlar Habibga sirasi tashlashni boshlagan. Nega sen kabo'yga bunaqa deysan? Bu hammada u odamda umuman hammasi hissiyotlari hammada bo'ladigan narsa-ku deb. Shunaqa ozgina janjal boshlangan. Mayli, bu hype uje sekin o'chyapti, chunki Habib Nurmagomedov post qo'ydida bo'ldi. Boshqa umuman bu haqida gapirgani yo'q. Jang esa do'stlar mana shu yakshanba bo'lib o'tadi. Agar sizlarga jonli efirning ssilkalari, press konferensiyaning ssilkalari kerak bo'lsa, UFC iPhone Telegram kanaliga o'tamiz. Shuningdek, u yerda prognozlar ham bor. Sportga o'tadigan 95-99% o'tadigan ekspresslar ham bo'ladi. O'tamiz, ssilkalarni kutamiz, xudo xohlasa jangda birga ko'ramiz. Sizlar bilan Aykxon bo'ldi, shunaqa xabarlarni o'ylamak yoqdi. Albatta kommentariy yozib esdan chiqarmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman hammalarga. Ciao. Yana qo'ng'iroq qilsam uni sog'inaman. Vaqt o'tganini bilmayman birga bo'lsak. She'rlar yozaman unga atalgan. Bilaman u faqat men uchun yaralgan. Aqlimni oladi yuzidagi holi. Sevishga yoshsan deyishadi hali. Xushini olgan tilidagi boli. Senmasam uradi holini uvoli. Yana qo'ng'iroq qilsam uni sog'inaman. Vaqt o'tganini bilmayman birga bo'lsak. She'rlar yozaman unga atalgan. Bilaman u faqat men uchun yaralgan.